mana sizlar o'zi chiroqli bo'lgan apparatimizni komplekt variantini ko'rsatib o'tamiz. Bu hozir Samarqandga ketadimiz. Zakaz o'zi bitdi. Mana 1200 lik bochkada 1 sm'lik qalinlikda 3 fazaga ishlaydigan mishonka 35 ta 40 tagacha g'ishtni zagotovkasini qilib beradi mana bu apparat uchun. Bu apparat 5 talik. Bu apparatni qulayligi va tepasida vibrator turibdi bu. Tekin ana bo'ylangan, hali ishlagan yo'q da, shuning uchun bitta bir ishlagandan keyin o'zingiz chotdi yaxshi bo'shlaveradi. Pastida vibrator bu. Pastida it tepasida vibrator bu. Kurs ko'rsatib. Mana keyin buni yana bitta qulaylik qildik. Pedal bilan ishlaydi. Mana past vibrator pedal bilan ishlaydi. Tepa mana ikkalasi ham biga knopkaga qo'lga. Qulayliklari keyin bu 220 da ishlaydi. Komplektiga yana aravasi kiradi. Keyin mana bunaqa instrumenti bor mana bu. Nasos solgandan keyin mana bu chiklar. 500 gramning ichiga solamiz qo'yishar. Mana bu ash komplekti. Buni narxiga kelayotgan bo'lsak, narxi 33 millionga chiqadi. Hozir mana kech bo'lishiga qaramasdan dastavkamizni ortamiz. Erta azon pulga chiqib ketiladi. Erta tongdan dastavka apparatlar ortib, egalariga topshirib kelamiz. Xo'p, zakaz qilinglar do'stlar, mana shunaqa biznes uchun, biznes qilmoqchi bo'lganlar uchun yana undan tashqari glam yuvadigan sentrifugalar, glam quritadigan sentrifugalar mana komplekt qilib bergan kompyuterlarni birga qilib beramiz. Yoki azora varianti biz kompyuterni qilib beramiz. Endi loyg'ish apparatimiz bor seximizda. Loyg'ish apparati 6 talik. Bu ham xuddi shlaka bo'lib ishlaydi, lekin vibratorlar bo'lmaydi. Bunga tok shart emas. Bunga loy bo'lsa bo'ldi. 4 ta balonlik quyurib quyib ketaveradi. Ishni undiradi, ish unumdorligi kuniga 1.5 mingta, mingtadan ko'rim 1.5 2 mingtacha quyibdi. Hop, bizdan sotib ketganlar. Bu Dehqonobod qashdaryo viloyati Dehqonobod ketadi. Xo'p, bundan tashqari yana buni 3 taligi bor, 3 talik pozitsiyasi. Buni narxlari 4600 ming so'm. 4600 ming so'm. Xo'p, shlaka bo'lgan apparatlar narxlari eshitmaganlar uchun 33 million so'm. Mana 3 talik ko'rsatib o'tamiz. 3 talik mana. Bu ham 4 ta balonlik, 3 talik ichi nerjavichni. U 6 tani ko'rsatib o'tganimiz ichi nerjavichni. Nima uchun qimmat deganlar uchun nerjavichi qimmat. I sifatli qilib yasaganda biroz ish unumdorligini oshiradi. Ogallar barak topib ishlayapti. O'zi necha kunda 10 kunda qoplaydi. Ogan odam 10 kunda qoplaydi. Xudo xolasa ham biladi, hozir mashinadan o'rtamiz. Xo'p, arzimas videolarimizni bittadan like bilan qo'llab-quvvatlaysizlar va podpiska qilib qo'yasizlar. Qadr do'stlar, sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar.